Hiç bo'lmasa yo'lda tinch keting. Nima qilay, seni har soniya sog'inaman. Kechagina oyim ishga ketganda kirgandingiz-ku. Sendan bir soniya ham ajralmasam deyman, Malika. Hozir qanaqa ahvoldaligimni tushunmayapsizmi? Tushunaman. Bu problemani oson hal qilamiz, xavotir olma. Nima qilamiz? Abort. Sen hali juda yoshsan. Etaging to'la bola. Hali farzandlarimiz bo'ladi, lekin hozir vaqt emas. Oyinga yomon ta'sir qilmasin. Bildirmay turamiz. Qanaqa farzandlar, Donik? Shunchalikka ham borasizmi? Oyimga bularni qanday ravo ko'rasiz? Oying bizni tushunadi. Yo'q, ularni tushunishlarini xohlamayman. Shu ishdan keyin meni tinch qo'ying, iltimos. Bunaqa qila olmasligimni bilasan-ku. Hammasidan to'ydim. Bunaqa yashashni xohlamayman. Yalta o'ylama. Sen yomon yashamayapsan. Alo, Sveta. Bu men, Doni. Ha, eshitamisan? Yaxshi, oldinga ketyapman. Bir ish bor. Nega kelib qolding? Bu meni ginekolog tanishim. Oldindan bunaqa vaziyatga ko'p tushganmisiz deyman. Yo, noto'g'ri o'ylama. Bu meni tanishim xolos. Ancha yillardan beri ko'rmagandim uni. Mendagi yosh qizdan nechtasini badnom qilgansiz deb o'ylab qoldim. Bu nima deganing, taxmini? O'zgarib qolyapsan oxirgi paytlarda. Nimani xohlayotganingni tushunmayapman. Meni tinch qo'yishingizni xohlayapman. Senga yomonlik tilamasligimni bilasan-ku. Senda ko'nglim borligini ham bilasan. Bo'ldi, Donik, jim ketaylik. Xo'p, gapirmayman. Lekin boya. Nima boya? Darvoza oldida Akmal bilan bir-birlaringga boshqacha qarab qo'ydilaring. Shuni sezgandek bo'ldim. Qanaqa qarabmiz? Men yosh bola emasman-u, hammasini sezaman. Nima bor o'rtalaringda? Esingizni yeb qo'yibsiz. Nima qaraban bo'lmaydimi? Esimni yeganim yo'q, shunchaki rashkchi odamman. Qo'ying bunaqa gaplarni, hozir mavrida emas. Mayli. Lekin sen faqat menikisan. Shuni unutma.